Salom hammaga. Yo yo Ha, mayli. Ё-моё. Qaranglar, biz boyib ketdik. Bu narsamizda ham boyib ketdik, qaranglar pullarni, lekin biz merga topshirishimiz kerak. Rozi bersa ham bo'ladi. Ну, bizga nima beradi u? Biz puldan to'lab turmasak. Aylanay beradi pul. Xo'p. Deyiladi, 68 so'zim bor. Mana, xo'p. Agar qarab kelamiz obunachilar, hozir yo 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 yo. Ochildi, asli bug bo'lyapti. Bo'ldi, yopildi. Bu joy hali uncha emas. Oppa, oppa. Oyo, baribir olishimiz kerak. Agar bizga shunaqa degan, keyin o'tgan ko'ramiz. Lekin ekran qo'yish kerak. Kam chiqishi mumkin. Yo. Ha, Abdu Edits bilan Boy Diana endi videolarimda chiqmaydi. Chunki endi ular Minecraftdan voz kechdi. Hozir qanaqadir Robloxga o'tgan. Men ham Roblox o'ynayapman, но Minecraftdan kechganim yo'q. Bu World Block legenda. To'g'rimi, obunachilar? Mojang ham legenda. Mojangda video chiqarishim uchun video ham chiqardim, но hali joylamadim. Endi joylashim mumkin. Ay. Yo, yo, ha, mani yetmayapman. Yo, yo. Xo'p, endi вообще ular videoga chiqmaydi. Abdu Edits вообще chiqmaydi. Chunki Abdu Edits Minecraftdan вообще kechdim dedi. Edits ham qo'ymayman dedi. Edit ham qo'ymayman dedi. Boy Diana вообще chiqmaydi obunachilar, chunki u Minecraftdan ikkalasi kechib ketgan. Hozir kallasida piya o'ynab yurgan bo'lsa kerak ikkalasini. Ayniqsa Boy Diana. Yo, ular ham yonida turibdi. O, yo-ma-yo. Ola sharini. Xullas kalom, Abdu Edits endi Minecraftda yo'q. Hayotda bor, qo'rqmanglar. Obunachilari ketoringlar. Men ham obunachiman. Obunachilar, voy, u kutuvchi Minecraftdan kechib ketadi doimgidek. Bir kechadi, bir bari o'ynab hozir shu o'yinlarni. Yo, yo, chiqib qoldim-ku. Voy, obunachilar, yo'qmi, yo'q. Hozir yo, obunachilar kanalga obuna bo'lib unutmang. Yo, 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 давай, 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 давай. Tezroq bo'lishimiz kerak obunachilar. Va buni yerga yetkazishimiz kerak, yerga. Yo'q. Bitta bir dona bo'ldi. Obunachilar yana xabar chiqib qoldi. Hozir men videoni o'chirishim mumkin. O'chirishimdan oldin xayr deb qo'yaman. Sizlarga yo, men yo, yo'qot. Minecraft ham qotyapti. Ozgina ovozim kelmay qolishi mumkin. Yo, baby. Yana shu gapni aytib aytinglar dedim. Yo, merga o'z hosil bo'ladigan bo'ldi. Video o'chib qolishi mumkin. To'g'ri bo'ldi, ko'rmaymi? Yo, mer to'rt dona sabzi. Nima bo'lsa ham. Xo'p, manga shu. O'sirmang. Yo'q, ha, bo'ldi, to'rtta, to'rt. Qani Xonada berarlar. To'rtta, ha, mana. Yo'q, mana bo'ldi, qo'yib qo'ydim. To'rtta. Joylaman. 1, 2, 3, 4. Bitta oldim. Yo, Bitta. Kuniga pul berayotgan yaxshi bo'ldi. Yo'q. Kirmizdim. Yo'q, obunachilar, hammanglarga xayr. Yo'q, bu videoyim past, bu kam bo'lib qoldi. Mana ular xalaqit beryapti. O'zim uyimizga chiqqanimda video qo'yaman. Abdu Edit Scott yozib ketish esdan chiqmasin. Boy Diana, kambag'al Diana yozib ketish esdan chiqmasin. Bo'pti, xayr, obunachilar. Boy Musir, Boy Diana Musir. Ay, chimdal tashlayapti. Yo'q, bitta bola bor, shu chimdal tashlayapti. Kichkina bola. Bo'pti, obunachilar, chaqirib qolishyapti. Video qo'yayotgan doim shunaqa bo'ladi.